Kel qizim, endi sen bilan birga shu uyda maza qilib yashaymiz. Nima deysiz? Qizim deysizmi? Yo'q, sen noto'g'ri tushunyapsan. Hozir hammasini tushuntirib beraman. Tug'maganim aybimmi? Ko'chada bola olib turib boshimga olib kelyapsanmi? Tushuntirib beraman desam eshitmayapsan-ku. Uyingni yelkamni chuquri ko'rdim. Qizim, qaysi parkka olib boring? O, qanaqa park? Akajon, oddiy park. Eshitdim, kelin ham ketib qopti, to'qlikka sho'xlik qilsan de. Mashinani kalitini qo'yginda qaqqa borsang bor, yo'qol. Hop aka. Mana mashinangizni puli. Qizim, yur yerga ketamiz. Ha, qayerqa kirib ketyapsan? Oyijon, uyga kiryapman. Man sani shu umidlarda katta qilolmadim, a? Mahallada boshimni ko'tarolmaydigan qilib qo'yding. Onajon, hozir hammasini tushuntirib beraman. Yo'qol uyimdan. Man bi haromini ham olib kel. Go'daklikdan boshginamga balo keldi yog'ilib, qo'sha qo'sha judolikdan nido. Do'stim, bittayu bitta qizim, gulim sanga omonat. Omonatni egasiga chiroyli topshir. Do'stim, mana omonating. Nimamdan ketsam kechaman, lekin sani omonatingdan kechmayman. San qabringda tinch yotsang bo'ldi. Sizni-chi? Ha, sizni. Sizga nimadir bo'lsa, haqqingizga xiyonat qilmaydigan do'stingiz bormi? Shu.